kunlarda erim boshqacha. Ya, Bilmasam shu qolingandek bo'lyapti. qo'rqma, yaxshi narsani qiladi deb o'ylatdi. Dadasi, to'xtang, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Iflos. Nima aytmagani senga? Hamma narsang bo'lsa, ballarni o'ylamadingmi? Farzandlarimizni o'ylamadingmi? Meni kechiring, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Siz o'ylagan narsa emas bu. Farzandlarimiz uchun bir marta imkon bering. Iltimos, oxirgi marta. Seni bu qilgan ishingga o'zi o'ldirib yuborishim kerak edi. Lekin farzandlarim uchun bo'sh chiqmayman. Uyga qaytib borma. Qaytib qorayni ko'ring. Javob senga. Meni ham olib keting, endi men nima qilaman? Qo'lingni ol. Eriga vafo qilmagan, menga vafo qilasanmi? Qayerga ketyapsiz? Qoch anaqa.